Ya assalomu alaykum. Kanalimizning obunachilari, akalari, mana namoz xotog'ini ham boshlab yubordik. Xudo xohlasa mana manoshni svetda namozimizni boshlaymiz. Birinchi mana balonlardan olib qo'yamiz. Keyin salonlarni bir qator ko'ramiz. Keyin akamiz o'ziga yuzlanamiz. Akalarim, mashinamiz 18-ga 19 ekan. 45 ming yurib qo'ygan ekan. Mana bu yerda ko'rinayotgan bo'lsa, salon holatlarini polnisini ko'rsatib qo'yamiz. Tom patoloy qismlarini chiroyli salon holatlarda. Oldidan ko'rinishlarini bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Akalarim, yo'q boshdan oldidan qilib orqa tomonlarini, pol qismlarini, balonlarimiz o'rtacha holatda. Tak. Divizioniya bo'ladigan joylarini ko'rsatdi. Ko'pchilik akalarimiz, ko'p blogerlar kommentariyasini o'qiymiz. Divizioniya bo'ladigan joylarini ko'rsatib qo'yib, chiqib tushish joylarini, dash joylarini biroz ko'rsatib qo'yamiz. Akalarim, pol qismlari a'lo darajada turibdi mana. Mashinamiz 18-ga 19 ekan akalarim. Yurgani necha ming deydi? 45 ming yurib qo'ygan ekan. Rasudlar qanaqa ekan? Motor, xodovoy, most, hamma yo'q chotki. Qirilgan, netgan joylari yo'q, chepalari yo'q. Yo'q. Bittada bir qarish topsa 1000 dollar siraz nazatga aka. Akalarim o'zi mana mashinamiz egasidan mana eshityapsizlar gaplarini, hamma joyiga javob deyapti. Salonlar ham ideal holatda ekan. Akam bozor qildimi, qilmadimi buni? Yo'q, endi ochdim. Endi chiqildi, mashina har tomonlama ochildi. Endi olamdan kelyapti ekan. Narxini aytib berasan shu. 8700 dollar deyapsizkanmi bu? 8700. Bank ham qilib bera olaman. Bank yo'llari ham bor. Barcha yo'llari bormi yo'qmi? Almashtirishga u yo'llari ham bor ekan. Variantlarga ham bormi shepim? Yo'q, variantga berdim. Variantimiz yo'q ekan. Faqat bank, faqat barter yo'llariga akalarga ruxsat deyapti. Shepilar telefon qilaverasizlar. Bemalol hozir akamizdan nomerlarni olamiz. Damasni ko'rdinglar o'zlar. Mana shuni svetda yaxshi holatda. Shepim, nomeringizni aytib berasiz. 94lik. 102 5150. Akalarim, telefon qilasizlar. Shepni o'zi mana shu yerda aloqada. Xudo xolasi o'zimizga o'xshagan oddiy kambag'alni bolalariga, dehqonlarga chotki qilib narxnomalar tushib beradi. Telefon qilasizlar, shepim o'zi javob beradi. Akaxonlarim, biz damas qatoridan sekin davom etaveramiz. Mana yerda oppoq svetda chiroyli damasimizni ko'rib qoldik. 19ga 20 deyapti akamiz. Salon qismlariga o'tib qo'yamiz bir qator. Tak. Salon qismlarini holati, shep necha ming yurgan? 140 ming yurib qo'ygan ekan akalar, mana mashinamizning ko'rinishi. Tak, salon qismlari, sizning holatlarini ko'ramiz. Hozir orqadan shep bitta ochib bersangiz, pol qismlarini olib ko'ramiz so'raganlar uchun. Tak, damasimizni mana patoloy qismlarigacha mana olib qo'yaveramiz. Tak, akalar, mashinani orqa ko'rinishidan bir qator ko'rsatamiz. 19ga 20 ekan mashinamiz, yurgani 140 ming ekan. Aka, nima kamchiliklari bormi yo'qmi shepim buni? Motor, xodovoy, most, hamma yo'qiga javob shep. Bemalol kelishaveradi, u tomonlarini so'ramasdan. Mayli, mayli, ochmay qo'yavering shepim, ochmay qo'yavering. Divizioniya bo'ladigan joylarni ko'rsatib qo'ying ukam dedi kommentariyada ko'pchilik. Mana shu Mahmudjon kanalini o'qiyman kommentariyalarini. Xudo xolasa o'zimiz videolarga aniq bu haqida yozishadi. Divizioniya bo'ladigan joylar, eshik qismlarini biroz bir qator ochib yopib ko'rsatib qo'yuk ekan. Mana ochib yopib ishlari a'lo darajada akalarim. Shep, bozor naqlini qilmadim bunga. 19ga 20, 140 ming yurgan, 140 ming yurgan ekan. Akamizga hali baho qilinmabdi. Akamiz hozir narxini aytamiz shep. Narxi? Nechi pul deyapsiz? 8200. 8200 deyapti. Bozor qildim qilmadim aka hali. Bozor qilmabdi akalar. Hozir telefon nomerini olamiz akamizdan. Chiroyli qilib narxnoma qilaverasizlar. Shepimiz o'zimizga o'xshagan kambag'alni bolalariga, dehqonni bolalariga zo'r qilib yo'llar qilib beraman deyapti. Mashinamiz oldi qismidan bir qator ko'rsatib qo'yamiz akalarim. Shep, nomeringizni aytib qo'ying endi bolalarga. 99lik. 537. 0944. Akalar, nomerni eshitdinglar, yozib olinglar. Juda ham chiroyli, istarali damas ekan, to'g'risini aytganda. Telefon qilasizlar, akamiz o'zi yo'llarni qilib berar ekan. Sog' bo'lasizlar. Bitta yangi boshlaydi. Oy, ukajonim, Rossiyada, Qozog'istonda, Qirg'izistonda pulni bosyapmiz. Bir yangilardan chiqar bir zavod mineylik, pachka mineylik, mana shu nomer qadalmaganlardan mineylik. 23 yillar hali 10 ming yurmaganlardan mineylik deydigan akaxonlarimizga damasni udarini mana daj orqasiga pleks nima bu chorni nima mana shepim orqa plekslardan mana udardan topdim akalarim bu damasni ko'rmasanglar men agar bu damasni bora abzor qilmasam tochna kechgacha uxla olmayman akalarim bu damasni ko'rsatamiz aka yilini aytib berasiz 23 yil yurgani salondan uyga, uydan bozorga. Uydan bozorga, salondan uyga. 120 km. 120 km. Bunaqasini endi mana bugun bozorda birinchi marotaba olyapman. Shepalarim, orqalar ochilsa, vabshe xuddi zavoddan o'zim olib chiqqandek ochdim. Pol qismlari yaltiray boshib, dash ko'rsatishim. Hojati ham yo'q, mana salapanlar ham tortib berilgan ekan. Pistozini bunday qilib qarab qo'yamiz.
tak chixonlarni uda qilib qo'ygan aka akalarim mana hozir ko'ramiz. Salon qismiga o'tamiz. Dvijeniya bo'lishiga vabshe gap yo'q. Chunki yangi zavod o'zida tushunib qo'yasizlar. Buni ochib yopishni ko'rsatish hojati ham yo'q shedlarim. Salon qismlari, oho, sportivniy, gonishniy mana chixonlarni akamiz taqib qo'yibdi. Ko'rib qo'yasizlar. Salon qismlarimizga ham bir qator olib qo'yamiz. Oho. Mana patrol qismlari, shebin bozor bo'ldi, bo'lmadimi? Yangisiga. Oho, motor qismlari va qo'l tegmagan, vabshe to'g'ri mash uydan bozorga kelgan, salondan uyga, uydan to'g'ri bozorga chiqqan mashina ekan sheblarni mana. Ko'rib turibsizlar, tavlo qismlari, mana ko'rinmasa ham aytdi o'zimiz. Akamiz aytdi, 100 necha kilometr berib qo'ygan dedi. Tak shumkalari bor deyapti, ha? Balonlar o'rnichi, yappa yangi, ha? Gazi bor, gazi ham bor shebim, gazi bor. Akalarim faqat mashinamizni banki yo'q, banki bor, barteri yo'q. Banki yo'q. Banki yo'q, ha? Nima? Nima ajdaniyasi bormi yo'q aka? Ozgincha pulim bo'lib qoladi deganlarga ajdaniyasi bor, ha? 7000 atrof puli bo'lsa, 7000 atrofda. Bir yilda kelish olamiz, akalar mashinamiz 23. Umuman bozor narxini qilmadim shebim. Yo, bu endi chiqdi. Endi chiqdi bozor narx navo bo'lmadi hali. Akamiz hozir nomerni aytadi bolalar, telefon qilasizlar. O'zimizga yoshgan dehqon bolalarga yo'llarga beraman deyapti. Daj mana 6000 7000 puli borlar ham telefon qilasiz, akam. Xudo xolasa. Anjonli bo'lsa keling. Anjonli bo'lsa, faqat anjonli bo'lsa. Siz kelisha olamiz aka, nomerini aytib qo'yasiz. Puliga 11200 deyapsiz narxiga, kami bor, kelishamiz. Ha, puliga 11000? 11200. 11200. Kamini kelishtir. Kamini kelishtirar ekan akamiz. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 97-li. Aha. 964. Aha. 7001. Agarlar nomerni eshitdinglar, yozib olinglar. Akamizga telefon qilmasanglar, bu Damas, Damasni olmasanglar, agar to'chni bugun bozor olib ketadi boshqa, shuncha telefon qilinglar. Chiroq kelishib, bola Damasni uylarga olib ketib olinglar. Biz davom etamiz. Sheblarim, Damas qatorim davom etamiz. Oldimizda mana daje bez nomer turgan, oppoqdan chiqib qoldi. Yillar 20 ekan, yurgan kilometrlari 120 ming aka. 226 ming yurib bo'lgan ekan 20-chi yil akalari mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Tablolarni chiroqli olib qo'yamiz. Akalarimiz Damasimizni ko'rinishi, salon qismi tak ideal holatda. Patologlarimiz ham juda yaxshi. Kirilmagan, bosh qo'ymagan, yirtilmagan, netmagan akalarim yangi holatda. Как будто kecha chiqqan deb turibdi. Tak, dvijeniya bo'ladigan eshiklarimizni ochilib yopilishlarini ko'rsatib qo'yamiz. Ochilishi, yopilishi normal holatda. Menchi orqa ochilmasa kerak ekan, polini bir ko'rsatib qo'ymoqchi edim. Ochiladimi, ochilmaydimi? Orqasini ham ochib beradi. Akalarimiz, mashinamiz orqa tomondan ko'rinishi. Tak, yonmoshdan ham olib qo'yamiz. Hozir oldi tomonga ham bir qator o'tib qo'yamiz. Aka, mashinamiz nimasi bor? Banki bormi? Barteri bormi? Qanaqa yo'llarda kelishaveramiz, aka? Pol qismlari. Tak, mashinamiz hozir akamiz banki bor deb qoldi. Hozir eshitmay qoldik. Oldidan bir ko'rinish. Istarasini olib qo'ydik deganlarga. Istarasi akalari mana atrofdagi Damaslar atrofida turishini ham birib qo'yamiz. Shebim, banki, barteri nimalari bor? Naqdga beramiz. Faqat naqdda. Qanchaga? Bozor narxini shuni ayting birinchi. 8400 deb tushib berar ekan akalarimiz. Aka nomerni aytib qo'yasiz uni. 91-li 611 94 88. Akalar telefon olaverasizlar. Narxnomani o'tib beramiz deyapti. Bemalol akamiz telefon nomeriga telefon qilasizlar. O'zimizga o'xshagan prostoy bolalarga chiroq qilib yo'l qilib berasizlar shebim. Sog' bo'lasizlar, biz davom etamiz bo'ldi. Akaxonlar, bugun bozorda juda 20 tepalar rost uchrayapti. Bor 20 tepalarni olsa bor, bloger bolalar ham ashyo o'rsanib ketadi. Plex klinikalarga kirib qo'yasizlar. Tuningni haqtashyapti akalarim mashinani. Balon holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Tak, salon qismlari. Balon qismlari chorniy panamera bo'lib yotdi. Patoloy qismlarini ko'rsatib qo'yamiz akalarim. Tak, salon qismlari. Tak, mashinani ochilib yopilish eshiklarini bir qator ko'rsatib qo'yamiz akalarim. Yaxshi holatda. Polini ham bir ko'rsatadiganlar uchun pol holatlari akalarim normal holatda. Lekin gazi ham bor, benzini ham, benzinga ham gazga ham yura oladi aka, benzinga ham gazga ham yura olar ekan. Nimalari bor endi? Pultlari ham bor, mechigar pultchalari ham bor ekan. Juda ham yaxshi holatda. Tak, akamiz o'zini nomi degan, mashinaning yilini, probegini aytib qo'yasiz, keyin narxini aytasiz. 22-chi. 22-chi. 48000? 48000 yurgan ekan. 9950 ekan bor deyapti. 9950 ekan bor. Aka, bozor qildimi, qilmadimi o'zimizga o'xshagan prostoy bolalar. Bozor qilishdi. 92 qilishdi, berilmadi. Ustiga qo'shilsa berdi. Hop, 92ning ustiga jitcha ozmuncha qo'shib qo'ysa, o'zlar chiroq ko'ngillar qilib rozi bo'lib berib qo'yasizlar, aka. Akalarim 92 ning ustiga sirasi ozgina qo'shamiz. Yilini eshitdinglar, probegini aytdik. Varianti ham bor ekan, banka ham bo'la oladi.
Bank, bank, variant, variant, barter yok mu? Yok, bom barter. Barter gen koru uğramız. Akelerimiz özünün namı degen, Libboy xonasiga cevap deyip. Şimdi ben numarada açıp yaz, bana telefonu alalım. 97'li, 277, 0015. Akele, numarada işçili, yazı olalımız numarada. Alakaya çıkıyoruz, benim oğlum anaka tunim, punim, anaka plex plon geldi, yenge damasımız. Sekin gelişilgen halatta, eşik kapket uğramız. Akele, devam etmemiz.